Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Xorazm mashina bozori, 18 may. Matiz narxlarini ko'rib chiqamiz. Uyda bir like bosib ko'rib qolasizlar. Obuna bo'lib. Matizdan baholarni ko'rib chiqamiz. Chursolanmi? Yili necha? Matiz 2015 yil. Qachon yurdi? 2015 yil. Polluxmi bu? 92 ming kilometr yuribdi. Metallari bor ekan. Konditsioner yo'q oxiri. Yok kanka. Polluxi bor. Kraskani chek. Radno. Kraskasi radmi? Balonlar toza. Kraska yo'q hech. Motor ochilganmi? Yok aslında. Sizin bahası? 62. 62. Gel. 62 dan kelishadi. Chat beriladi naqd puli. Gel şuraya. Qimmat-ku. Variantlar bormi? Variant yok. Naqdmi to'g'ri? Telefon nomerlaricha? 99. 99 504. 504 01 77. 01 77. 2015 yil Best Matiz metalik svet. Necha yurtdi aka? 95 ming yurgan. Metani bor rang. Kraskani chiq bunda. Родной mi? Kraskasi родной. Bu lyuks konditsionermi? Lüks. Bu lyuks ang. Konditsioner yo'q ko'rib. Chizim aytasiz buni? 52. 52. 52 million so'm aytiladi. Kelishiladi ustidan variantlar bor. Chat berasiz naq bo'lsa. 48. 48 ming. Motor ochilmaganda lang. Hamma yeri родной 100%. Yo'q, olaveradimi? Usta 100 bo'laveradi ang. Variantlardan qaysi bor ekan? Ko'ra. Barter aytasizmi? Bor, yo'q. Telefon nomeri aytib bering bir. 97 221 53 06. 97 221 53 06. Yaxshi. 48 bo'lsa beraman dedilar. Best Matiz. 90 necha ming yurgan. Matiz 2017 yil ekan. Balonlar toza ekan. Necha yuribdi brat? 67. 67 ming yurgan ay. Kraska yaratmaydi bunda. Metani bormi? Bor. Metani bor. Polluxmi bu? Konditsioner bormi ya? Yok. Pollux variant ang. Necha so'm aytasiz buni? 60. 60 aytiladi. Kelishib berasiz 60 dan. Yaktak poliklari bor ekan. Kraskalar ratmi? Balonlari yaxshi. Naqd bo'lsa necha so'm berasiz buni? 58. 58 mi? Telefon nomerini aytib bering. 94. 94 833. 833 0999. 09 99. Qimmat. Spark alsam bo'ladi bu pula. Kimdan ekan bu Matiz? Tushirsak bo'ladimi YouTube'a? Matiz 2007 yil. Metalik svet. Kraska bo'lgan. Neri bor? Bo'lgan. Kraska nerida bor? Fonni. Fonni yang. Fonni kraska bor. Pollux variant bang. 244 ming yurgan. Metani bor. Metan toza qo'yilgan. Udar olmagan bunda. Yo'q. Tizim deysiz buni? 30 kelishadi. 30 dan kelishasiz. Chatib berasiz naqd puli. Naqd pul olsa chiqib berasiz. Endi kelishib beramiz. So'rab olaveradi, so'rab olaveradi, hech narsa yo'q. Bitta aytsangiz bo'lmaymi? Yo'q, bitadi. Oluvchidan bo'ladi. Matiz. Ichida o'tiryapti hozir. Juda bir. 23 taraf, 25, 23 tarafı. Yo'q, unaqa bermayman. 25 dan bermaysiz. Seveririz. 25 dan yuqori. Bundan yukarıda. Telefon nomerlarini aytib bering. 97 361 361 0477. 0477. Bu motorlarni chiqmi? Motor полный remont bo'lgan, metan toza qo'yilgan, akkumulyatori toza. Qancha remont etdingiz? 2 balon hali 1 yil bo'lmadi. Ha, расходка qarang, to'lamaydi. Umuman 1 gram. Ha, tushunyapsiz. Telefon nomerini aytib bering, aytdingizmi? 97 361 0477. 2010 yil. Bestmi bu? Best Matiz metalik svet. Lyuks bormi, nazmam konditsioner? Konditsioner bor hozir. Lyuks xeli, konditsioner ham bor. Metani bor. Probegi necha oldi og'a? Probegi. Mana bir tablo almashgan, 225 yurib turibdi hozir. 225. Tablo almashgan. Kraskalarning. Kraska shu shopir eshigim bor, yuzimda. Shopir eshik yuzunda. Boshqa yerda yo'qmi? Boshqa yerda yo'q. Balon qo'yishga kerak. Ketini ikki balon, Kaldiniki normal. Necha so'm aytdingiz buni? 37 dan kelishasiz. Variant ham berasizmi? Yo'q. Naqdda to'lchang. 9,5 shu mumkin. 30 dan berasizmi? 30 dan berasizmi? Yo'q, 30 ko'tarmayman. Ha? 1-2 so'm qaytib beraman, 37 dan. Darkdan baho bo'lmaydi bular. So'ram bo'ldimi? Bahosini so'rab ketib turibdilar, ammo kelishib baho chiqmadi. Bir arzon harakat beraring, savdo yo'q-ku baribir. Kelishamiz, telefonlashamiz. Telefon nomeri ayting. 88 dan 750 88 754 44 00. 44 00. Tamam. 2010 yil Matiz. Carrara Civic. Nechi pozitsiyasi bor? Prostoy. Necha yurdi? 523 ming. Metani bor. Kraskani-chi? Metani toza. Kraskasi bor. Krelda bormi? Siz nima aytib turibsiz buni? 27. 27 dan kelishasiz. Balon qo'shish kerak. Balon kerak. Chatib berasiz naq bo'lsa. 26 ga beraman. 26 ga. Kelishmaysiz bundan ham. Kelishasiz ustunda, to'g'rimi? 500 ming so'm qaytaramiz. Yetmagan hafta turib berasizmi buni? Ay yo'q. 3-4 ming yetmay qolsa deymanda ehtiyoji. Yo'q. Naqdda to'lchang. Tamam, naqdda ber. Telefon nomerini ayting. 97 603 97 603 30 20. Yaxshi. Matiz 2011 yil ekan. Necha yurdi og'a? 270. 270 ming yurgan, a? Bu Polluxmi? Pollux. Pollux variant. 270 ming yurgan. Balon sostanalari yaxshi. Motor holati nechik endi buni? Motora garantiya To'laymaymi? yemedi. Remont etdingizmi hali? Remont bo'ldi. Kraskasi ne? 3 oy oldi. Bir eshiginde bor kraska. Boshqa yerda yo'qmi? Boshqa yerda zanglar ham ishlanmayapti. Siz nima aytasizmi? 40. 40 ming aytiladi. Ha, Kelishib berasizmi? kelishamiz ustunda. 11 dedingizmi yili? Ha. 2011 yil. 40 milliondan kelishib beriladi. O'sha eshikda qaysinda eshikda? Shu bir shopir eshikda bor ekan kraska yuzimda. Boshqa yerlar родной dedilar. 275 ming probeg. Metallari bor. 22 da qo'yilganmi? Necha berasiz bundoq bo'lsa endi? Kelishamiz ustunda. Arzon harakat berasizmi? Ha, kelishamiz. Kelaversin. 35lari. Beramiz, kelaversin. Telefon nomeri ayting. 99 99 733 733 81 61. 81 61. 2008 yil Matiz. Necha yuribdi ekan? 203 ming yurgan. 203 ming родной yurgan, ang. Tamam. Prostoy variant ekan, bang birinchi pozitsiya. Gidroik yo'qmi bundan? Yo'q. Metan bormi? Metan qo'yma, benzinda bu. Benzinda yuribmi? Ama 27 million pul. Metan qo'ysa oladi axrang. Hava o. Benzinda yurganmi yo metan olib tashalganmi? Yo'q, o'zi qo'yilmagan, tek pasport ham bosilmagan. Ha. Siz olib berasiz buni. Ozgina qaytib beramiz. Kelishtirib ayting. Metan pulini. Metan puli bor, Yordamlashamiz balon qo'yish kerak bo'ladi hali. ozgina. Ballonlarni Olib tashlash kerak bo'ladi. Mashina yaxshi. Nexia ham pulni tutolmaydi axir keyin. Nexia puli emas. Nobers tazim puli. Mashina Rasxodi bormi? Ichimda. Kraskani ellarni oladingizmi? Kraska zang joylari ishlangan. Ha. Men bellayini butun fantastikalarni butun. Ko'rdingizmi? Ha. Karakdan yeri yo'q. Usta ko'rsatib olaveradi. Havo, xudoga yutib qolaveradi. Shunda 27 dan kelishib berasiz. Havo ozgina kelishamiz. Metan puli, balon puli qaytib berasiz. Yordamlashamiz. Bo'ldi. 91 277 277 93 93. 93 93. Havo. Generaldan ham berasizmi? Beradi. O'zingiz yodingizda qarang. Havo. Egasidan, Havo beriladi. o'zlaridan. Generalni ham beriladi. 2005-yil. Metan gazi bor. Qachon yurgan? Bu H9 mu? Hava hava. Lyuks kelib bang, dugali 238 ming yurgan bu. 238 ming yurgan. Konditsioner ham ishlaymi bunda? Yo'q, dakistirma şey, konditsionerlaridan bor lekin. Buncha so'm bahasi buni. Bu 29 million bitadi bu. Nasini chiqmi kraskasi? Kraskasi ishlangan bir qator zang joylar. Metan bormi bunda? Havo, metani bor. 29 ang. Havo. Lyuks xili H9 varianti. Matiz'ni bilgan odam biladi, ko'p sotadi. Dugali bo'ladi, konditsioner bo'ladi. Aynalar knopka bo'ladi, rul gidrolik bo'ladi. Motorni chiqmi og'a? Avtolaymaymi? Yo'q, remontdan chiqib turibdi. Buni расход yo'q ichida. Tayyor mashina. Havo. Чётко motor. Gaz solib beradi, benzin Havo, solib. havo, havo. Necha berasizmi bo'lini ayting buni. Buni ko'p qaytib bo'lmaydi, bir ozgina xayr puli qaytib beramiz. Biz Bolada aytib aytdim, qimmat aytmadim. buni. 29 aytdingiz, ang. Havo. 29 dan ozgina kelishib berasiz. Xayr puli qaytamiz. Bo'ldi. Telefon nomeri ham bir ayting aka. 91 91 277 277 93 93. 93 93. Havo. Generalni berasiz. Beriladi. Urgan aytgani yo'q, udan Yo'q, udan. yo'q, ko'rsatib olaveradi. Tekshirib olaveradi. Havo. Bo'ldi.